Assalom Farg'ona. Assalomu alaykum. Mana shu tadbirimizga tashrif buyurgan aziz ustozlarimiz, do'stlarimiz. Assalomu alaykum. Bugungi kechamizni qadrli mehmonlari. Assalomu alaykum. Arifim kompaniyasini maqsadi aniq brilliant liderlari. Bugungi kechamizga xush kelibsizlar. Avvalambor o'zimni tanishtiraman. Ismim Dildora. Yoshim 18-da. Oilaliman. Alloh bergan 3 nafar bo'lajak millionerlarning baxtli onasiman. Men bugun hozir zalga murojaat qilmoqchiman. Bugun yangilar bormi? Ko'taringlar qo'llaringizni. Kim bugun sahnaga chiqqanlarga havas qildi? Qachonlardir men mana shu tadbirlarda kelib, orqa qatorlarda o'tirib, sahnaga chiqqan insonlarga orzu qilganman. Havas qilganman. Allohga beyana shukr, bugun meni mana shunday orzularim Arifleyim sabab amalga oshyapti. Men Arifleyim sabab dunyo ko'rdim. Men Arifleyim sabab farzandlarimga chiroyli hayot beryapman. Men Arifleyim sabab Razzoq va Dildora bo'ldim. Yaxshi ko'raman. Nima uchun aytayman? Chunki bu kompaniya mendan kelib chiqishimni so'ramadi. Mendan diplom so'ramadi. Mendan pora so'ramadi. Sizlardan ham so'ramaydi. Siz yoshingizdan, jinsingizdan, irqingizdan qat'iy nazar kompaniya hammani qabul qiladi. Faqatgina bir narsa so'raydi, aytayman. Orzuing bormi dedi. Bor orzularing. Agar kichkinagina bo'lsa ham orzularing bo'lsa, Arifleyim olamiga xush kelibsizlar. Men mana shu sahnada turishimga sababchi insonlar bor. Ana o'shalarga bugun ko'pchilik oldida o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Meni mana shunday chiroyli biznesga taklif qilgan Dildora opa, bilaman sizda orzularingiz bor. Farzandlaringizga chiroyli hayot qilib berish sizni orzuyingiz. Keling, mana shu kompaniyada birgalikda orzularimizni amalga oshiramiz deb. Arifleyimni menga ilingan, meni qadrdoni, sponsorim Zakir va Gulnora xonga bugun boshim yerga tekkancha ta'zim yo'llayman. Meni hayotimda uchragan kunizdan minnatdorman. Borligingiz uchun shukr. Iltimos bitta chiroyli hayotim o'zgardi. Agar siz ham hayotingizda